Assalomu alaykum, akalar. Mashina полный проверка dan o'tdi. Частичный краска si bor ekan. Hyundai Grandeur 2020, 3 объем da gaz. Mashinani holatlari zo'r, inshaalloh. Pulini aytib o'tib ketamiz. Puli 15 800, zo'r цена da inshaalloh. Egasi telefon qilsa, yana tushib beradi. Salonni ko'rsataylik. Şimdi климат-контроль, mana ko'rib turibsizlar, подогрев rul ham sensordan yonar ekan. Полный pechkalar климат-контроль sensordan boshqariladi. Обдув, подогрев руль. Полный si bor, hamma yo'q inshaalloh. Электронный ручник, кнопочный скорость, xudo xohlasa, holatlari zo'r. Taksilarda, akalar, matida plastmassasi bo'lmaydi. Buni заказ qilsa, inshaalloh yasasa bo'ladi bu narsani. Кожа ni holatlari zo'r. Tepa потолок larni ham olib qo'yaylik. Потолок lari отдельно bir atmosfera ekan. Mashina.